Politsiyada endi robot itlar ham ish boshlamoqda. AQShning birinchi yong'inga qarshi kurashuvchi roboti Kaliforniyada bo'lib o'tayotgan yong'inlarga qarshi kurashda qo'llanilmoqda. Dunyodagi eng katta robot ilk bor o'z amaliyot mashqlarini bajardi. Yong'in markaziga kira olish va daqiqasiga 1000 litr suvni ota olish imkoniyatiga ega. Uning balandligi 20 metr va og'irligi 25 tonna. Assalomu alaykum qadrli texnologiya shinavandalari va ixlosmandlari, siz bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan bag'oyatda xursandman. Dunyoda kuzatilayotgan texnologiya yangiliklari boshladik. Federal qidiruv byurosi maxfiy arxivda ishlash uchun 140 robotli tizimni ishga tushirish ustida ishlamoqda. Demak, 2022 yilga qadar App Store'ning 140 mikro robotlari arxivda ishlash uchun tizimlashtiriladi. Bunda nimaga erishiladi? Ya'ni buning o'ziga xos jihatlari kundan kunga ma'lumotlarining ko'payotgani va u bilan ishlashning qiyinchiliklar olib kelayotgani, demak, ushbu robotlar tizimida endi soddalashadi va optimallashadi. AQShning birinchi yong'inga qarshi kurashuvchi roboti Kaliforniyada bo'lib o'tayotgan yong'inlarga qarshi kurashda qo'llanilmoqda. Los Angeles yong'in xizmatiga olib kelingan bu ushbu g'ayrioddiy robot Termite 3 deb ataladi va ushbu robot daqiqasiga 1000 litr suvni, ya'ni yong'in o'chog'iga otish, ya'ni masofadan turib boshqarish amalga oshirsa bo'ladi. Masofadan boshqargan holatda yong'in markaziga kira olish va daqiqasiga 1000 litr suvni ota olish imkoniyatiga ega. Qoyil qolmaslikning iloji yo'q. Ushbu robotning o'ziga xos jihatlari faqat bu bilan to'xtalmaydi. Ushbu robot, ya'ni qutqaruv ishlarini amalga oshirish va har qanday yong'in bo'layotgan hududga kirish imkonini oladi va ushbu imkoniyatni beradi. Demak, Kaliforniyada yonib ketgan hududlar soni kamayar ekan. Dunyodagi eng katta robot ilk bor o'z amaliyot mashqlarini bajardi. Demak, Yaponiya olimlari tomonidan ishlab chiqarilgan Gundam odam simon roboti ilk bora ommaga ko'rinish berdi. Uning balandligi 20 metr va og'irligi 25 tonna ekanligi ta'kidlanmoqda manbada. O'ziga xos jihatlari shundaki, u endi odamga o'xshagan harakatlarni, odamsimon harakatlarni bemalol bajara oladi. Politsiyada endi robot itlar ham ish boshlamoqda. Demak, ular muhim, ya'ni New Yorkda bo'lib o'tgan bir nechta muhim operatsiyalarda DigiDog laqabli robot it qatnashdi. Uning o'ziga xos jihatlari u garovdagilarni qutqarishda juda ham samarali natijalarni ko'rsatgan. AQSh havo kuchlari Spot robotining jangovar versiyasini sinovdan o'tkazdi. Ushbu robot masofadan boshqaruvchi operator tomonidan o'sha obyektni o'rganish, tekshirish, xaritasini tuzish, u yerda aloqa va xavfsizlikni o'rnatish kabi va razvedka kabi muhim funksiyalarni amalga oshira oladi. Aytgancha, ushbu robotning nomi Vision 60 deb ataladi. Qoyil qolmaslikning iloji yo'q. Endi biz Agent 7 degan kinolarni robotlar timsolida ko'ramiz shekilli. Shu bilan bugungi texnologiya yangiliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz bilan Pol Vonov Elmurod bo'ldi. Keyingi texnologiya yangiliklarida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling aziz do'stlar. Aytgancha, agar siz texnologiya yangiliklaridan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lmoqchi bo'lsangiz, boxabar bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizning kanalga podpisatsiya bo'ling va qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Shunda siz yangi, ya'ni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar ushbu ko'rsatuvimiz sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Texnologiyani yurtimizda birgalikda rivojlantiramiz. Xayr, salomat bo'ling.